Yolg'iz posbon hikoyasi. Assalomu alaykum. Turk futbolida afsonaga aylangan Volkan Demirel'ni taniysiz. Uning juda mashhur iborasi bor edi. Darvozabonlar yolg'iz odamlar bo'lishadi. Bu o'xshatish ko'proq bugungi qahramonimizga mos tushadigandek. U Qozog'istonning Chimkent shahrida tug'ildi. Toshkentga ko'chib kelganida atigi 5 yoshda edi. Hayot og'ir va beshafqat, bolalar esa g'ubordan xoli bo'lishadi. Sodda ammo chiroyli orzular bilan yashaydigan. Qiyin kunlarni boshidan o'tkazayotgan oilasi bilan shahardagi xolasining bir xonalik uyiga zo'rg'a sig'ishdi. Uy tor, biroq bolakayning tasavvur dunyosi keng. Niyatlari ulkan edi. U har doim ham yaxshi hayot haqida o'ylar, yorqin kelajakni orzu qilardi. Shu tufayli ham 11 yoshida futbol maktabiga borishga jur'at topa oldi. Tasodif tufayli darvozaga turdi, ammo nolimadi. Aslida temirdan ishlangan ustunlar yonida bir umr turishga, to'rni barchadan qo'riqlashga ham shay edi. Yetarki orzulari ushaldi. Tasavvur qiling, sizda futbolchi bo'lish uchun ajoyib imkoniyat, darvozabon bo'lish uchun kuchli istak bor. Lekin mashg'ulot o'tkazish uchun qo'lqoplar yo'q. Qanday ahvolga tushardingiz? Atigi 11 yoshdasiz. Yaqinlaringizdan yordam so'rashga esa uyalasiz, chunki pul yo'q va siz buni bilasiz. Bugungi qahramonimiz shunday kunlarni ortda qoldirdi. Ro'zg'orga foydasi tegsin deb onasi tayyorlagan yubqalarni bozorda sotdi. Shifoxonalardagi xastalarni sariyog' bilan ta'minlab turdi. Mashg'ulotlarda esa o'rtog'i sovg'a qilgan bo'yoqchi ustalarning qo'lqopi bilan shug'ullandi. Bir kun onasi unga yangi qo'lqop sovg'a qilgandi. Bu sovg'a oila byudjeti uchun 6400 so'mga tushganini bilganida u uyalib ketgandi. O'sha paytda pulning qadri baland edi. Tez orada paxtakordan taklif olib, u yerda Samvel Babayan bilan tanishdi. Barchasi yaxshi ketayotgan edi. Bu paytga kelib oilaviy holat ancha o'nglangan, lekin o'z ustida ishlamay qo'ygani tufayli kun sayin Babayanning nazaridan chetda qolardi. Baxtakorda asosiy bo'lolmasligini anglagach 2011-yilda Muborak tomon yo'l oldi. Mash'alda Denis Ivankov bilan tanishdi va butun hayoti o'zgarib ketdi. Muborakdan keyin Nasaf, Neftchi, Qo'qon 1912, Nabahor jamoalarida to'p tepdi va ayni paytda yurtimizning eng yaxshi darvozabonlaridan biriga aylandi. Sezgan bo'lsangiz kerak, gap terma jamoamiz kipri O'tkirbek Yusupov haqida bormoqda. Uning hayotida qiyin kunlar ko'p bo'ldi. Ba'zan o'z murabbiylari chiqishtirmagani bois uyiga ko'z yoshi bilan qaytdi. Ba'zida esa fuqaroligi yo'qligi tufayli pand edi. Futbolchi 2017-yilda O'zbekiston fuqaroligiga qabul qilingan. Ammo barchasi ortda qoldi. Bir paytlar mashg'ulotda kiyish uchun qo'lqop topolmagan Yusupov bugun onasiga mashina sovg'a qildi. Superligadagi eng barqaror posbonlardan biriga aylandi. Eng muhimi, u endi yolg'iz emas. Minglab muxlislari bor. Kuni kecha 31 yoshni qarshilagan O'tkir Yusupov qatorasiga 3-chi mavsumda Nabahor tarkibidagi eng yaxshi o'yinchi bo'ldi. Vaholanki uning futbol o'ynashiga ishonmaganlar talaygina edi. Shunday ekan, bugungi hayotingiz 3 kunlik sinov ekanini unutmang. Uni o'zgartirish o'z qo'lingizda. Muallif Faxriddin Ruziyev. Matnni Jaloliddin Xalilov o'qidi.